Ассаламу алейкум. Эфирде яңги давр дастуры. Ассаламу алейкум. Дастлаб курсатуумыздын кыскача мазмуну билан таанышыйлы. Яшлар келечегимиз давлат дастурыны амалга ашырыш башланды. Биометрик болмаган паспортлардын амал кылыш муддаты узайтырылды. Өзбекстандык FIFA реферисы Равшан Ерматов нима үчүн жахан чемпионатыны тарк этти? Катта Коргондогу окуяга баш вазир орун басары кандай мунасабат билдирди? Өзбекконцерт тойлорго имтиёздуу нархларга борадиган хонандалар ройхатыны шакллантырды. Ройхатта неге мега юлдузлар жок? Андора компаниясы Өзбекстанда жахан даражасындагы биринчи тоо чаңгы курортуну курады. Yurtimizda favqulodda jazirama ob-havo kutilayotgani rostmi? Endi xorijda ishlayotganlarga ham ish staji yoziladi. Shu va boshqa xabarlar bugun dasturimiz ijodkorlari e'tiborida. Dasturimiz davomida yoshlarning biznes bilan shug'ullanishga faol jalb qilish uchun sharoit yaratish, ularni mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan mutaxassislik va biznes yuritish ko'nikmalariga o'qitish bo'yicha Toshkent viloyatining Quyichirchiq va Toshkent shahrining Chilonzor tumanida yangi tizim sinovdan o'tkazilayotgani to'g'risida xabar bergandik. Ushbu tajriba asosida yoshlar kuni arafasida yoshlar kelajagimiz davlat dasturi tasdiqlandi va uni barcha tuman va shaharlarda amalga oshirish boshlandi. Bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimlarining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy-ma'rifiy masalalar bo'yicha o'rinbosarlari, hudud prokurori va prokuror o'rinbosarlari, ichki ishlar boshqarmasi boshliqlarining yoshlar siyosatiga mas'ul o'rinbosarlari, O'zbekiston yoshlar ittifoqining hududiy kengashlari raislari ishtirokida yoshlar kelajagimiz davlat dasturi ijrosi bo'yicha seminar tashkil etildi. Dastlab seminar ishtirokchilariga davlat dasturi ijrosini ta'minlash bo'yicha belgilangan vazifalar yuzasidan taqdimot namoyish etildi. Bugun yoshlar ijod saroyi qizg'in bahs-munozaralar, taqdimotlar, tajriba almashinuv maydoniga aylandi. Hozirgi mamlakatimizdagi vaziyat, olib borilayotgan siyosat shunaqa bir yo'nalishki, bu vektor deymiz. Mana shu vektor to'g'ri olingan, hozir juda katta biz tepaga qarab ketyapmiz. Mana shu tepaga qarab ketishda yoshlarimiz yetakchi kuch, lokomotiv vazifasini bajarishdi. Mas'uliyatni, eng katta mas'uliyatni biz mana sizga yuklayapti. Men o'ylayman, mana shu dasturni ijrosini ta'minlashga yoshlarimizni, barcha davlat idoralarini, jamoat tashkilotlarini, hamma fuqarolarimizni qurbi yetadi, salohiyati bor, kuchi bor. Yoshlarni manfaatini himoya qilish uchun, ularni bandligini ta'minlash uchun, ularni muammosini hal qilish uchun davlatimiz rahbari nima ish qilish kerak bo'ladigan bo'lsa berdi. Sharoit kerak bo'lsa qilindi. Mashina kerak bo'lsa qilindi. Bino kerak bo'lsa qilindi. Yo'q imkoniyatlarni bor qilib berildi. Mana endi eng katta masala mana shu yoshlar kelajagimiz dasturining negizida bitta narsa bor. Har bitta yoshni rozi qilish. Bu 17 million yosh. 17 million yoshni bugungi kunda har bitta mahalla misolidagi muammosini olib qaradigan bo'lsak, mana shu yerda o'tirgan insonlar, mana joylardagi bizlarning xodimlarimiz hammamizni burchimiz, vazifamiz. Ishni boshlab, har hafta natijasida, har haftada qilgan ishimizni o'zimizga o'zimiz, vijdonimiz oldida hisobotini berib borib, agar qilsak, ertaga yilning yakunida muhtaram prezidentimiz tomonidan, xalqimiz tomonidan, yoshlarimiz oldida yuzimiz yorug' bo'ladi. Ma'lumki, barcha yoshlar kutgan ayniqsa taqdiri e'tibordan chetda qolgan o'g'il-qizlar uchun ayni muddao bo'lgan yoshlar kelajagimiz davlat dasturi qabul qilindi. Unga muvofiq O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashi huzurida yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tashkil etildi. Endi mazkur tashkilot tadbirkor bo'lish niyatida yurgan yoshlarga haqiqiy ko'makchi bo'ladi. Shuningdek, barcha hududlarda yosh tadbirkor co-working markazlari tashkil etiladi va yana mahallalarda yoshlar mehnat guzarlari qurib bitkaziladi. Rejalarimiz mana bugungi shu seminardan ham xulosa qilib biz albatta hozir tegishli guruhlarni shakllantirib, xonadonma xonadon yurib, har bir 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan har bir shu yoshlarimizni har bir ta xonadonga kirib, qanchasi ishsiz, qanchasini nima muammosi bor, qanchasi chetga chiqib ketgan. Bu chetga chiqib ketganlarning sababi nimada? Ularni qaytarish uchun biz nima qilishimiz kerak? Eng asosiy masala ish joyi yaratish. Yoshlarimizni bandligini ta'minlash. Biz mana shu masalada
Mana shu 27-iyundagi prezidentimizning farmonlaridan kelib chiqqan holda hozir asosiy e'tiborni yoshlarimizni bandligiga qaratib, mana tadbirkorlik faoliyati bilan tashabbuskor yoshlarimizni tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashga asosiy e'tiborimizni qaratyapmiz. Seminarda mazkur dasturda belgilangan vazifalarning mazmun-mohiyati ishtirokchilarga batafsil tushuntirildi. Coworking markazlari, mehnat guzarlari qanday ishlarni amalga oshirish haqida ma'lumotlar berildi. Ular yuzasidan slayd taqdimotlari o'tkazildi. Shu bilan birga seminarda savol-javoblarga keng o'rin berildi. Shundan so'ng ishtirokchilar Toshkent viloyatining Quyichirchoq tumaniga yo'l olishdi. Taqdimotdan so'ng seminar ishtirokchilari dastur doirasida Toshkent viloyatining Quyichirchoq tumanida amalga oshirilgan ishlar bilan tanishdi. Yoshlar kelajagimiz dasturi to'g'risidagi farmonda uning Toshkent viloyati Quyichirchoq tumani hamda Toshkent shahrining Chilonzor tumanida amalga oshirish boshlangani qayd etilgan. 700 ga yaqin seminar ishtirokchisi bu borada dastlab Quyichirchoq tajribasi bilan tanishishi dasturga kiritilgan. Dastlabki manzil Mingchinor mahalla fuqarolar yig'ini hududida tashkil etilgan yoshlar mehnat guzari. Ushbu joyda tashlandiq bir holatda edi. Tuman hokimligi tomonidan qaror asosida olib, ko'rib turgan binolaringizni yoshlar mehnat guzari sifatida loyihamni berdim. Tumanimizda 37 ta mahallani o'rganish ishlari olib borildi. O'rganish jarayonida shtab tuzildi. Shtabda shu mahallama uyma-uy yurib yoshlarimizni aniqladi. Biz o'ylagan paytimizda tumanimizda 1,5 mingta uyushmagan yoshlar mavjud deb o'ylagandik. Lekin ushbu shtab orqasidan kelib o'rgangan jarayon paytida 6,5 mingta ishsiz yoshlarimiz aniqlandi. Yoshlar mehnat guzari loyihasi dorixona, sartaroshxona, tikuv sexi, avtomashinalarga texnik xizmat ko'rsatish ustaxonasi, xo'jalik mollari do'koni hamda umumiy ovqatlanish joylarini o'z ichiga olib, jami 70 nafar yoshni ish bilan ta'minlash quvvatiga ega. Bugun bu yerda yoshlarning ko'pchiligi mehnat qilmoqda, ularning ayrimlarini suhbatga tortamiz. Qachondan beri bu yerda ishlayapsiz? Bitta men hali ko'p bo'lgani yo'q, mana kollejni bitirib, bu ish ishsiz yurganimda mana yoshlar ittifoqi tarafidan ish guruhi uyiga kelgan ekan, demoqchi bo'lganim xo'ja ko'rsinga, ana qilinyapti deb o'ylardim. Uyga shunga uyga ishchi guruh ham kelgan edi. Kelsam Rostakamiga haqiqatdan mana ishga taklif qildi. 730 ming so'm oylikdan boshlanadi dedi. Mana xudo xolisa ishimiz anaqa nima deydi, kelayotgan klientlar ko'paysa oyligimizni ham mana oshirib beradi deyapti. Endi mana xudo xolisa bekorchilikdan qutuldik. Mana endi sekin mana ishni boshlab, yana ham chuqurlashtirilgan holda o'rganib harakat qildik. Mana avvalo yoshlar ittifoqi, mana shu ishchi guruhlarga rahmat avvalo. Ayni paytda Toshkent viloyatining Quyichirchoq tumanida 14 mahallada ayni turdagi yoshlar mehnat guzarlari qurilishi boshlab yuborilgan. Bu jarayon yilning so'ngiga qadar tugatiladi. 2019 yil hisobidan esa tumandagi barcha 37 mahallada yoshlar mehnat guzarlari o'z faoliyatini boshlaydi va yoshlarning bandligiga ko'maklashadi. Respublika bo'ylab tatbiq etilishi nazarda tutilgan Quyichirchoq tajribasi masalasida Guliston mahalla fuqarolar yig'inida barpo etilgan yoshlar majmuasidan ham o'rgansa bo'ladigan jihatlar bor. Bu yerda ham yoshlar mehnat guzari maktabgacha ta'lim muassasasi, futbol maydonchasi faoliyat olib bormoqda. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi bugun yoshlarimizni bandligini ta'minlashda, tadbirkorligini qo'llab-quvvatlashda, nainki uni bir bandlik, tadbirkorlik, balki uni bo'sh vaqtini unumli o'tkazish uchun, maqsadli o'tkazish uchun ayni vaqtda qabul qilingan bir farmon bo'ldi desa maqsadiga muvofiq bo'ladi. Chunki mana bugun erta tongdan o'sha yoshlar ijod saroyida bo'lib o'tgan seminarni aksini bevosita o'sha Quyichirchoqda amalga oshirayotgan ishlar jarayonida ko'rdik. Bu yerda mana tashkil qilingan yoshlar mehnat guzarini faoliyati bilan, qurilishi bilan tanishdik. Bevosita bu yerda tashkil etilgan yoshlar uchun imkoniyatlar bilan bevosita tanishdik. Mana shu ishlarni bevosita Buxoroda ham amalga oshiramiz. Bizda navbatdagi manzil Quyichirchoq tuman markazidan ancha uzoqda joylashgan Abay mahalla fuqarolar yig'ini. Toshkent viloyati Quyichirchoq tumani Abay mahalla fuqarolar yig'ining Kushek qishlog'i markazdan ancha chetda joylashgan hudud bo'lib, bu yerda ish o'rinlariga talab shu paytga qadar nihoyatda yuqori edi. Aynan yoshlar kelajagimiz davlat dasturi doirasida Golden Gate qo'shma korxonasi bu yerda tashkil etildi va 50 nafar ayol qizlar ish bilan ta'minlandilar. Ta'kidlash joiz, ularning 10% mehnatga layoqati cheklangan, nogironligi bo'lgan ayollardir. Xuddi shunday korxonalardan hozir yana 3tasi faoliyat yurityapti. Dastur davomida esa ularning sonini 5 ga yetkazish ko'zlanyapti va jami 250 nafar ayni hududdagi xotin-qizlar ish bilan ta'minlanadi degani. Albatta, bunday ko'rsatkichlarga o'z-o'zidan erishilgani yo'q. Maxsus ishchi guruh tomonidan aniq ishlab chiqilgan yo'l xaritasi, to'g'ri tashkil etilgan sektorlar faoliyati muvaffaqiyatni ta'minladi. Aynan shuning uchun hududda amalga oshirilayotgan ishlar bugun mamlakatga andoza qilib ko'rsatilmoqda. Ayollarimizni oilada ham va jamiyatda ham o'z o'rnini topishiga davlat va jamoat
tashkilotlarni hamkorlikda kuchlari bir tomonga yo'naltirilmoqda. Hozir mana tahlillar o'tkazish natijasida biz ayollarimizni mana bandligini ta'minlash borasida xonadonlarni o'rganish jarayonida tibbiy yordam ko'rsatildi. Xonadon madaniyati bo'yicha ishlar olib borilyapti. Shuningdek, bu yerda ichki ishlar, viloyat prokuraturasi, viloyat soliq hokimiyati barcha bo'limlari hamkorlikda mana shu ayollarga targ'ibot tushuntirish ishlari olib borilyapti. Abay mahalla fuqarolar yig'ini hududida obod mahalla dasturi doirasida qilingan ishlarga misol qilib mana bu majmuani ham aytishimiz mumkin. Bu yer 1.2 gektar maydonda tashkil etilgan, qurilgan. Bu yerda bugungi kunda qishloq vrachlik punkti, mahalla fuqarolar yig'ini binosi va mahalla guzari hamda yoshlar uchun kutubxona tashkil etilyapti va yaqin kunlarda foydalanish arafasida turibdi. Bu joyning ilgarigi holatini esa mana bu tasvirlardan ko'rish mumkin. $2.1 billion so'm miqdor ajratilib mazkur kompleksni ta'minlash ishlariga. Biz shu narsani alohida bir e'tiborga qaratdikki, mazkur kompleksda yoshlarimizni bo'sh vaqtdan unumli foydalanish, unumli o'tkazishni ta'minlash maqsadida ular uchun 2000 ta kitob fondiga ega bo'lgan kutubxonani tashkil qilish, qolaversa tikuvchilik sexini tashkil qilishni o'z oldimizga maqsad qilib olganmiz va bu narsani kompleks doirasida kiritdik. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi ijrosi bo'yicha tashkil etilgan respublika seminari ishtirokchilari ushbu majmua bilan yaqindan tanishib o'zaro fikr almashdilar. Hududlarda bunday inshootlar barpo etish imkoniyatlarini muhokama qildilar. Kunning ikkinchi yarmida seminar ishtirokchilari dastur ijrosi bo'yicha Toshkent shahrining Chilonzor tumanida tashkil qilingan yoshlar mehnat guzari hamda zamonaviy shart-sharoit va qulayliklarga ega yosh tadbirkorlar coworking markazida bo'lib, yoshlar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Seminar ishtirokchilari yosh tadbirkorlar coworking markazida bo'lib, u yerdagi shart-sharoitlarni ko'zdan kechirdilar. Chilonzor coworking markazi 9 ta xonadan iborat bo'lib, har bir xona zamonaviy dizayn asosida jihozlangan. Coworking deganda bu yerda hamma birgalikda ish boshlaydi va hamma o'zining yo'nalishi bo'yicha ish olib boradi. Undan tashqari bu yerda doimiy ravishda sessiyalar tashkil qilingan. Bu degani yirik-yirik yoshlarimiz, hozir tadbirkorlarimiz bor, ko'p narsaga erishgan. Ularni jalb qilamiz, ularni iltimos qilamiz, bular bu yerda sessiya, seminarlar o'tkazib bolalik o'rgatadi. Seminar ishtirokchilari tumanda bunyod etilayotgan yoshlar mehnat guzarining qurilish ishlari bilan yaqindan tanishdi. Chilonzor tumani Xirmontepa mahalla fuqarolar yig'inida mana shu tadbirkor tomonidan qurib bitkazilishi ko'zda tutilgan loyiha namunasi. Lekin hozir seminar ishtirokchilari ko'zlari bilan ko'rdi, bu yerda qurilish ishlari boshlab ketilgan. O'ylaymizki, qisqa fursatlarda mana shu demak, obyekt yoshlar ixtiyoriga, aholi ixtiyoriga topshiriladi. Bu yerdagi imkoniyat tadbirkorning o'zini hissasi ham bor bu yerda, chunki tadbirkor yoki birinchi etajni, birinchi qavatni yoki ikkinchi qavatni egallashi mumkin. O'zi ichki nimasidan kelib chiqib, lekin asosiy markazlarda savdo qiladigan yoshlarimiz tadbirkor bilan kelishgan holda amalga oshiradi. Biz Toshkent shahridan Jizzax viloyatiga qaytib borganimizdan keyin qayerdan coworking markazlarini yoki bo'lmasa yoshlar mehnat guzarlarini qurish obyektlarini aniqlaymiz. Yana bir yosh tadbirkor Bahodir Oripov tumanning Lutfiy ko'chasidagi tashlandiq yerdan ikki qavatli yoshlar mehnat guzarini bunyod etmoqda. Bu joyda fotostudiya, dizaynerskiy, tikuvchilik sexi, avtomaktab, loyihalashtirish va o'quv markazidan iborat bo'ladi. Bu joyda yoshlarimizning umumiy vaqtini tashkillashtirish maqsad qilib qo'yilgan. Bizi qurilgan maydonda 12 sotuvdan iborat bo'lib, bu quruq yer bo'lgan. Bu yerda tashlandiq ko'zga ko'rimsiz xunuk joy bo'lgan. Endi mana hozir ko'ryapsizlar rasmda, kelajakda 3 qavatdan iborat bo'lib, mana birinchi qavatini mana shu yoshlarga taqdim etishga bizi maqsad qilib qo'yganmiz. Kun davomida o'tgan respublika seminari ishi mazmunli bo'ldi. Seminarni xalqaro press-klubning sessiyasi yakunlab berdi. Yoshlar kelajagimiz, zamonaviy tashabbus, innovatsion loyihalar va muammolar yechimi mavzuidagi sessiyada kun davomida ishtirokchilar tomonidan berilgan takliflar umumlashtirildi. Shuningdek, yoshlar kelajagimiz jamg'armasining kelgusi faoliyati tahlil qilindi. Birinchi masala bu ushbu jamg'armaga kadrlar tanlash masalasi bo'ldi va shuningdek, faoliyati boshlanishi kutilayotgan coworking markazlarining yosh rahbarlari qanday bo'lish kerak? Ular qanday tanlanadi? Ushbu masalalar ham muhokama qilindi va shuningdek, o'sha bandligi ta'minlanmagan, tadbirkorlikka qiziqqan yoshlarga kredit ajratish mexanizmi qanday tartibda kechadi? Shu savollar ham qizg'in bahs va munozaralarga boy bo'ldi.
O'zbekiston savdo-sanoat palatasi vakili band bo'lmagan yoshlar bilan ishlashda yangicha mexanizm yo'lga qo'yilishini aytdi. Ya'ni endilikda aynan uyushmagan yoshlar o'rtasida startap tanlovlari o'tkaziladigan bo'ldi. Bizning jamg'armamizning shakllanish summasi 8 million. Ushbu pullarni albatta oqilona, maqsadli va to'g'ri sarflanishi uchun har birimiz javobgarmiz. Farmon bilan ushbu tuziladigan komissiyalarga kreditlar yoki imtiyozlar, ya'ni pul mablag'lari berilgandan keyin pulni oyma-oy qanday maqsadda to'g'ri sarflanganligi, to'g'ri ishlatilganligi va maqsadli yo'naltirilganligini tekshirib boriladi. Xalqaro press-klub yakunida bugun o'tkazilgan respublika ishchi seminari iyul davomida respublikamizning barcha hududlari bo'ylab o'tkazilishi aytib o'tildi. Shuningdek, yoshlar kelajagimiz davlat dasturida belgilangan vazifalarning ijrosi bo'yicha kelajakda amalga oshiriladigan ishlar belgilab olindi. Ishonamizki, yoshlar kelajagimiz davlat dasturi yoshlarning bandligini ta'minlash borasidagi jiddiy muammolarga chek qo'yadi. Eng muhimi, yoshlarning bandligini ta'minlash bo'yicha bu yangi tizim yoshlarni pul topish uchun chet elga chiqib ketishiga hojat qoldirmaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, Nodira, e'tibor bering, so'nggi bir yil ichida 509 ming nafar tengdoshimiz ish qidirib xorijga ketgan. Bilasizmi, g'olib, eng achinarlisi, xorijda ishlayotgan hamyurtlarimiz kezi kelganda muammoga uchrayapti. Uzoqqa bormaylik, yaqinda 70 nafar o'zbekistonlik o'tirgan avtobus Rossiyaning Penzar shahri yaqinida buzilib, yo'lovchilar trassada qolib ketdi. Voqea joyiga yetib kelgan Penza favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan avtobus uzatish qutisidagi nosozlik bartaraf etilgachgina, avtobus mamlakatimizga qarab o'z yo'lini davom ettirgan. Menda xorijda mehnat qilayotgan hamyurtlarimizni xursand qiladigan yangilik bor. Endi xorijda ishlayotganlarga ham ish staji yoziladi. Bu davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasining tashqi mehnat migratsiya tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorda belgilab qo'yildi. Hujjatga ko'ra, xorijda mehnat faoliyatini amalga oshiruvchi fuqarolar tomonidan O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga eng kam ish haqining 4.5 baravari miqdorida yillik sug'urta to'lovlarini ixtiyoriy ravishda to'lash tartibi joriy etiladi. Bunda to'lovlar amalga oshirilgan davrlar belgilangan tartibda mehnat stajiga qo'shiladi. Bu harakat joriy yil 1 avgustdan boshlab amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Dasturimiz davom etadi. Bilasizmi, Nodira, FIFA futbol bo'yicha Rossiyada bo'lib o'tayotgan jahon chempionatining chorak, yarim va final uchrashuvlarini boshqarishga da'vogar hakamlar ro'yxatini e'lon qildi. Afsuski, bu ro'yxatdan hamyurtimiz Ravshan Ermatov o'rin olmadi. Xo'sh, FIFA referisi Ravshan Ermatov nima uchun jahon chempionatini tark etdi? Tabiiyki, o'zbekistonlik futbol ishqibozlarini ushbu savol qiziqtirayapti. Bilasizmi, Nodira, Xalq so'zi onlayn nashri ma'lum qilishicha, Ravshan Ermatovning yordamchi hakamlaridan biri sanalgan Abduhamidulloh Rasulovda jarohat bo'lgan. U Ermatov boshqargan 2 o'yinda ham jarohati bilan ishlagan. Ikkinchi uchrashuvdan so'ng jarohat o'z so'zini aytgan. FIFA hakamlar qo'mitasi so'nggi kunga qadar Rasulovning jarohatidan forog' bo'lishini kutgan, biroq qanot hakami so'nggi kunlarda hattoki hakamlar mashg'ulotlarda ham ishtirok eta olmagan. Natijada Ermatov brigadasi jahon chempionatining yakunlovchi qismida ishlamayapti. Eslatib o'tamiz, Ermatov Rossiyadagi mundialda Argentina, Xorvatiya va Ispaniya Marokash uchrashuvlarini boshqarib, o'zi o'rnatgan rekordini yangiladi va mutlaq rekordchiga aylandi. Hakamimiz haqida yana bir qiziq ma'lumot. Ispaniyaning Marca nashri xabarga ko'ra, Ravshan Ermatov jahon chempionatida 2 o'yinni boshqarib 62 ming yevro ishlab topdi. Hakamga mundialda borgani uchun 57 ming, har bir uchrashuv uchun 2.5 ming yevro to'langan. Unga qanotlarda yordam bergan Abduhamidulloh Rasulov va Jahongir Saidovning har biri 23.200 evrodan pul ishlab topishgan. Dasturimiz davom etadi. Hurmatli yoshlar, eshitmadim demanglar. Axborot texnologiyalar sohasiga qiziqsangiz, imkoniyatni boy bermang. Menimcha, siz Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi axborot kommunikatsiya texnologiyalari yo'nalishiga oid fanlarni chuqurlashtirib o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktab 2018-2019 o'quv yili uchun 5-sinf o'quvchilarini qabul qilish maqsadida tanlov e'lon qilganini nazarda tutyapsiz. Xuddi shunday. Ixtisoslashtirilgan IT maktabga tanlov matematika, ingliz tili fanlaridan yozma shaklda o'zbek tilida o'tkaziladi. Tanlovda ishtirok etish uchun hujjatlarni qabul qilish ixtisoslashtirilgan maktab binosida 2-20 iyul kunlari amalga oshiriladi. Demak, ota-onalar qo'shimcha ma'lumotlar uchun 262 1529 hamda 262 1538 telefon raqamlariga murojaat qilishlari mumkin. Nodira, shu kunlarda oliy ta'lim muassasalarida ham qabul jarayoni qizg'in davom etmoqda. Ma'lumki, abituriyentlar hujjat topshirishda salomatligi haqida 086 shakldagi tibbiy ma'lumotnomani ham taqdim etishlari lozim.
Ota-onalar va yoshlarga bunday ma'lumotnomani qayerdan olish kerak? Qaysi tibbiyot muassasasiga murojaat qilish kerak? Shifokorlar ko'rigi va tahlillar pullimi yoki bepul degan savollar tug'ilishi tabiiy. Sog'liqni saqlash vazirligi axborot xizmati boshlig'i Furqat Sanayevning aytishicha, abituriyentlar uchun tibbiy ko'riklar va tekshiruvlar, shuningdek 086 shakldagi tibbiy ma'lumotnomani to'ldirib berish bepul. Dasturimiz davom etadi. Adliya vazirligining huquqiy axborot kanali xabar berishicha, biometrik bo'lmagan pasportlarning amal qilish muddati uzaytirildi. Endilikda O'zbekiston Respublikasi fuqarosining biometrik bo'lmagan pasportining amal qilish muddati mamlakat hududida 2019-yil 31-dekabrga qadar, chet el hududida pasportning amal qilish muddatiga qadar uzaytirildi. Qadrli yurtdoshlar, bu muddat ham bir pasda o'tib ketadi. Hukumatning aholiga yaratgan imkoniyatlardan oqilona foydalanib, o'z vaqtida pasportlaringizni almashtirishni unutmang. Dasturimiz davomida. Kattaqo'rg'ondagi voqeaga bosh vazir o'rinbosari qanday munosabat bildirdi? Yurtimizda favqulodda jazirama ob-havo kutilayotgani rostmi? O'zbek konsert to'ylarga imtiyozli narxlarda boradigan xonandalar ro'yxatini shakllantirdi. Ro'yxatda nega mega yulduzlar yo'q? Andorra kompaniyasi O'zbekistonda jahon darajasidagi birinchi tog' chang'i kurortini quradi. 2018-yil 4-iyul kuni internet tarmoqlarida tarqalgan Kattaqo'rg'on militsiya bo'limida ayolning yechintirilib tahqirlangani bilan bog'liq voqeaga bosh vazir o'rinbosari, Respublika Xotin-qizlar qo'mitasi raisi Tanzila Narbayeva o'z munosabatini bildirdi. Hurmatli yurtdoshlar, Samarqandlik singlimizga qilingan qo'pol munosabatni men ayol sifatida, qo'mita rahbari sifatida keskin qoralayman. Shu kimsaning jazolanish jarayonini albatta shaxsiy nazoratimga olaman. Sud jarayonida ham albatta vakillarimizning qatnashib, ayol shanini himoya qilinishini ta'minlayman. Bunday holat qaytarilmasligi yuzasidan Ichki ishlar vazirligi bilan muzokaralar tashkil qilinishini ma'lum qilaman deb yozadi bosh vazir o'rinbosari o'zining Facebook'dagi sahifasida. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi matbuot xizmatining ma'lumot berishicha, 2018-yil 4-iyul kuni esa Samarqand viloyat prokuraturasi tomonidan Kattaqo'rg'on shahar Ichki ishlar boshqarmasi tezkor vakili Umarovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 206-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Yangi davr informatsion tahlili dasturi voqealar rivojini kuzatib boradi. Dasturimiz davom etadi. Ma'lumotlarga ko'ra, O'zbek konsert to'ylarga imtiyozli narxlarga boradigan xonandalar ro'yxatini shakllantirdi. Ushbu yo'nalishlarning birinchisi osh tadbirlari bo'lsa, ikkinchisi to'y va yubiley tadbirlaridir. Xonandalar tomonidan ko'rsatiladigan xizmat narxlari osh tadbirlarini o'tkazish uchun 500 mingdan 800 minggacha, to'y va yubiley tadbirlarini o'tkazish uchun esa 800 mingdan 1,5 million so'mgacha belgilab qo'yilgan. Hamkasbimiz to'ylarga imtiyozli narxlarga boradigan xonandalar ro'yxati bilan tanishib chiqib, qiziq holatga duch keldi. Negadir ushbu ro'yxatga shou biznesining mega yulduzlari kiritilmagan ekan. Hozirgi lavha shu haqda. Aslida xonandalarning xizmatiga to'lov qancha bo'lishi kerak, uni kim belgilaydi degan savollar anchadan buyon yurtdoshlarimizning qizg'in muhokamasiga sabab bo'layotgandi. Shu savolga javob sifatida shakllantirilgan ro'yxatda ikki yo'nalishdagi, ya'ni to'y va maraka hamda osh tadbirlarida ishtirok etadigan san'atkorlarning imtiyozli narxlari bor. 500 mingdan boshlab eng uzoq narx 1,5 milliongacha bo'lgan narxni belgiladik. Bu o'sha xalqimizga og'irlik qilmasligi uchun, o'sha nahorga osh bilan kechqurungi nikoh to'ylarida navbatchi san'atkorlar ro'yxatini e'lon qildik. Biz ham mana shu ro'yxat bilan tanishdik. Ro'yxatdan ba'zi birlarini o'qiyman. Fayz Nur guruhi, Retro Aliya guruhi, Shoh Sulton guruhi, Almaz guruhi, hammasi havaskor xonandalar yoki yangi chiqqan guruhlar ekanda, bir savol tug'iladi-da, nima taniqli san'atkorlar, elsigan san'atkorlar bu xizmatdan chetda turadimi yoki ular imtiyozli ravishda xizmat ko'rsatmaydimi to'ylarda? Bular navbatchi guruh. Biz bitta narsani to'g'ri tushunaylik. Navbatchi guruh boshidan to'yingizni oxirigacha to'yni o'tkazib berishga kafil. Taniqli xonandani chaqiradigan bo'lsangiz, uni bevosita o'zlari bilan, o'sha uy egalari san'atkorni o'zi bilan bog'lanib, o'zini chaqiraveradi. Demak, ular xohlagan narxini ham aytishi mumkin. Yo'q, yo'q, xohlagan narx emas bu yerda. Endi ular ham albatta, masalan, orada bitta narsani unutmaylik. Kimdir unga muxlis bo'lib chaqiradigan bo'lsa, juda katta narx qo'ymaydi. Buni kim nazorat qiladi, o'sha katta narx qo'ymasligini? Yo'q, endi buni nazoratini bevosita tashkilot nazorat qila olmaydi. Bu to'y egasi bilan xonanda o'rtasidagi kelishuv bu. Chunki biz ularni chegaralab qo'ya olmaymiz. Demak, gaplaringizdan kelib chiqadiki, o'sha taniqli san'atkorlarni to'yda qanday narx belgilashi sizlarning nazoratingizda bo'lmaydi. Ular xohlagan, ular istagan narxini qo'ymayapti.
endi qo'ymaydi. Endi xuddi mana shu masalada hozir tushuntirish ishlari olib boryapmiz. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, fuqarolar o'z tadbirlariga ushbu ro'yxatda keltirilgan telefon raqamiga bog'lanib, san'atkorlarni taklif etishlari mumkin. Bu ro'yxat O'zbekkonsert tomonidan doimiy ravishda nazorat qilinadi hamda kengaytirib boriladi. Biz ham bog'lanishga harakat qildik. Abonent apparati o'chirilgan. O'chirilgan, mana ko'rdingiz. Ikkinchisiga terib ko'ramiz. Alo. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom, assalomu alaykum. Kechirasiz, to'yla masalasida telefon qilyotdik, bizga ro'yxatingizlar berilgandi. Aha. Faiz Nur guruhini biz taklif qilmoqchi edik. Narxlari qanaqa bo'ladi? Narxlarini? O'sha ro'yxatda ko'rsatilgan narxlarmi? 700 000 ko'rsatilgan ekan bu yerda. Ro'yxat bugungi kunda faqat Toshkent shahri uchun belgilangan bo'lib, bir oy ichida respublikadagi barcha tuman va shaharlar uchun ushbu imtiyozli ro'yxat yo'nalish bo'yicha shakllantiriladi, deydi mutaxassis. Bizga berilgan ma'lumotga ko'ra, Toshkent shahar Olmazor tuman fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limida alohida xona tashkil qilingan va u yerda ana shu to'ylarda xizmat qiladigan san'atkorlarning ro'yxati shakllantirilyapti, stendlar tayyorlanyapti. Buni o'z ko'zimiz bilan ko'rish maqsadida FHDO bo'limiga keldik. Shu hafta boshida mutaxassis kelib uchrashib ketdilar. Ularga qaysi tartibda, qaysi burchakdan joy ajratish haqida taklif berildi. Yoshlarga taqdim etish uchun flyerlar ham ishlab chiqish va shuningdek fleshka, ya'ni elektron yozmasi ham bo'lsa, mana hozir televizorimizda mavjud, fleshkaga qo'yib, qaysi san'atkor taklif qilishadi, u qanaqa repertuarga ega, tashqi ko'rinishlari, o'zlarini qanaqa tutishlari, muomala madaniyatlari ham o'sha yerda ozgina namoyish etilsa, maqsadga muvofiq bo'lardi, chunki u xonadoni shunaqa deb fikr bildirildi. Menimcha, hammasi inobatga olinib, tashkil etish yo'lga qo'yilsa kerak. Lekin hozircha amalga. Lekin shu kunga qadar hali bu amalga oshgani yo'q. Bu haqda yurtdoshlarimizning fikri bilan ham qiziqdik. Ro'yxat bilan tanishib chiqdim. Lekin men bilan tanigan xonandalar yo'q ekan bu ro'yxatda. O'zingiz bilmasangiz ham taklif qilishingiz mumkin, masalan, siz o'zingiz to'yingizni. Yo'q, unaqa emas. Oldin ishligini ko'rib, men taklif qilishim mumkin. Baribir bir kun bo'ladi to'yingiz. Shuning uchun tanigan bilganingizni har holda bir marta bo'lsa ham ko'rganingizni taklif qilish kerak. Chaqirmasdim, to'g'risini aytsam. Tanimagan artisti, chunki u kimligini bilmaysiz-da. Bu orada ijtimoiy tarmoqlarda ham ushbu ro'yxat qizg'in muhokama qilinyapti. Erinmasdan o'qib chiqdim, ammo birontasini bilmas ekanman deb yozadi Rano Hasanova. Azamat Kamolov: Aldagani bola yaxshi. Yuqorida ko'p yozilganidek, hech kim tanimaydigan, to'ylarni o'tkazishdan boshqa ishi bo'lmagan havaskor jaydari guruhlar, ba'zi birlari hali ham talaba. O'zlarining narxi shu atrofda. Ular o'zi to'y qidirib, mijoz qidirib yurishadi. Dilshod Tursunov esa yurtimizda shunday san'atkorlar bor ekanu, biz bilmay yurgan ekanmiz, deb yozgan kinoya qilib. Ko'rib turganingizdek, hammada har xil fikr. Shunday bo'lishi tabiiy ham. Qilinayotgan bunday tashabbuslar qanday samara berishini esa faqatgina vaqt ko'rsatadi. Dasturimiz davom etadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti investitsiya bo'limi iqtisodchisi Andrey Yarmak O'zbekiston meva-sabzavot yetishtirishda Polshaga jiddiy raqobatchi bo'lishi mumkinligi haqida fikr bildirdi. Ekspertning so'zlariga qaraganda, O'zbekiston Markaziy Osiyodagi eng tez rivojlanayotgan meva va sabzavot yetishtirib beruvchidir. Bir necha yil o'tib, u ko'plab gilos va muzlatilgan sabzavotlarni eksport qilishni boshlaydi, deydi ekspert Polshaning sedyodgri.pl portaliga bergan intervyusida. G'olibsiz ham o'qigandirsiz. Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekistonda favqulodda jazirama ob-havo hukm surishi haqida xabar tarqatildi. Ha, Nodira, jazirama ob-havoning mehmon bo'lishi haqidagi rostmi yoki yo'q? Ushbu masalaga oydinlik kiritish uchun hamkasbimiz Gidrometeorologiya xizmati hamda Favqulodda vaziyatlar vazirligida bo'ldi. 3-4 kun davomida yurtimiz hududi bo'ylab tarqalishi kutilayotgan issiq havo oqimi yaqin yillar ichidagi yuqori haroratga nisbatan yanada balandroq ko'rsatkichni qayd etishi mumkin. Ushbu havo oqimining qayyusinda kirib kelishi va oqibatlarini o'rgangan O'zbekiston gidrometeorologiya markazi mutaxassislari holat bo'yicha quyidagicha izohni berib o'tdi. 7-10 iyul kunlari respublikamiz hududiga Turkmaniston orqali Eron hududidan quruq va juda issiq havo massalari kirib keladi. Kutilayotgan harorat iqlimiy me'yordan 5-7 daraja yuqorini tashkil etadi. Harorat kunduzi 41-43 daraja issiq, janubiy hududlarimiz hamda cho'l hududlarimizda esa 45 darajagacha issiq bo'ladi. Haroratning bunday yuqori kelishi respublikamiz yoz mavsumi uchun xos hisoblanadi. Bunday yuqori harorat
odatda 1-2 kun davom etadi. Ma'lumot o'rnida shuni aytmoqchimiz, respublikamiz poytaxti Toshkent shahrida eng yuqori darajadagi havo harorati 44.6 darajani tashkil etgan va bu 1997-yil 18-iyulda kuzatilgan. Demak, yil davomidagi eng issiq darajadagi havo harorati sog'lik uchun jiddiy xavf bo'lmasa-da, bemor, yosh bolalar va iqlimga ta'sirchan kishilardan esa biroz hushyor bo'lishlik talab etiladi. Ana shunday holatlarda qanday chora ko'rish mumkinligini bilib qo'ygan foydadan xoli bo'lmaydi. Birinchi o'rinda xonalarni, derazalarini, demak, qalin qora mato bilan yopish, ishlab turgan ventilyator oldiga, demak, idishda suv qo'yish yoki xonada ochiq idishda suv qo'yib qo'yish ham xona haroratini 2-3 gradusga pasaytirishga xizmat qiladi. Quyosh urishdan saqlanishda bir nechta qoidalar bor. Birinchi o'rinda kunning issiq davri, ayniqsa soat 11:00 dan 17:00 gacha tiq quyosh ostida bo'lmasligi kerak. Terini himoyalovchi kremlardan foydalanish, quyoshdan himoya qiluvchi ko'zoynaklar taqish mana shular jumlasiga kiradi. Kutilayotgan ob-havo harorati, ya'ni issiq havo harorati insonlar salomatligi uchun hech qanday xavf solmaydi, lekin o'zbek xalqi o'sha issiqdan saqlanish madaniyatiga ega. Kunning birinchi yarmida, o'sha peshin paytida quyosh nurlari ostidan himoyalanish kerak va ko'proq tavsiya qilamiz, suyuqlik ichishi, suv maslahat beramiz. Yurak xastaligi bor insonlarga esa shifokor maslahati bilan o'sha dori-darmonlarni vaqtida iste'mol qilishni tavsiya etamiz. Dasturimiz davom etadi. Tog'kon komplekslari biznes jarayonlarini boshqarish va bu sohada xizmatlar ko'rsatishi bo'yicha dunyoda yetakchi bo'lgan Andorraning PGI Management kompaniyasi va O'zbekistonning Amirsoy Mountain Resort kompaniyasi o'rtasida bitim imzolandi. Unga ko'ra Andorra kompaniyasi mamlakatimizda ilk zamonaviy tog' chang'isi kurorti qurilishini muvofiqlashtirib boradi. Kompaniya saytida yozilishicha, PGI Management loyihani ilk qadamlardan boshlab tog' chang'isi kurorti o'z faoliyati boshlamaguncha va birinchi mijozlarni qabul qilmaguncha boshqaradi. PGI uchun dastlabki bosqichda loyihani boshqarish, keyin qurilishning o'zini nazorat qilish bilan shug'ullanadigan maxsus xalqaro mutaxassislar jamoasi yig'ib beriladi. Yakunda Amirsoy O'zbekistonda yil bo'yi faoliyat yuritadigan va xalqaro standartlarga javob beradigan birinchi tog' chang'isi kurortiga aylanadi. Yangi davr ijodkorlari sizlarga tayyorlab qo'ygan xabar va lavhalar mana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting, bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling. Yana ko'rishamiz.